Maniki прям Xunuk nima? Сердечко, сердечко. Mayra Juppa Hindistoni, assalomu alaykum. Qalay? Короче, Dilnozxon. Menday qilib. Ha. Reklama demanglar, men yana o'zim bilan shu zo'r saryoni olib keldim, ishlatib hozir bilaman. Mengacha ani yoshlikda yeydigan булочка lar qilib berardingiz, рогалик lar, shakarli suvga botirilgan, o'shandan qilib bering. Ustida maklar bilan. Namaste. Unaqa emas deb boshladi. O'rtoqlar, o'zimiz bilgan oshirma xamir. Retsepti описание da bo'ladi. To'liq yozaman, nuqta virguligacha, grammagacha, iltimos ko'ringlar, xo'p. U yog'iga kelmasligi boshqa prosesslarni ko'rsataman. Mana shu saryodan foydalaninglar. Aytgancha, ani bog'chasi borlar, частный bog'cha borlar, bolachalarga juda ha, kiloligi bor. Ha, pachkali emas, kiloligi. Mana shunaqa qilib yopamiz, yaxshilab o'raymiz. Stretch bo'lsa stretch, paketga o'rab, 1 soatga холодильник ka yoki yarim soatga морозильник. Dilnoz opa, bilasizmi, sizni hamma videolaringiz, retseptlaringiz 24 soat bu yoqqa, 45 kun bu yoqqa, 50 kun bu yoqqa. Sotib olib yeyverdim. Soting. Soting, man ish qilaman, keyin yurgazaman. Обзор ga kelib, mani булочка larim Sizni булочка laringizni обзор qilib beraman. Biz hindchi kinolar haqida gaplashmoqchi edik. Aytgancha bitta narsa aytib. Короче, Keyin открытка lar manda Sayfalixon bilan Salmonxon, yo'q, Salmonxon, bilmayman, lekin Sayfalixon точно bor edi. Bitta narsa aytaman, Hrithik Roshan, ani Krish, yana bir balolar deysizlar-yu, mana barmog'im сердечко, uniki xunuk. Hozir mana qo'yib qo'yamiz. Uniki endi xunuk deb bo'lmaydi-yu, uniki boshqacha shakl. Maniki прям Xunuk nima? сердечко, сердечко. Uniki boshqa. Ano, nima kinolar ko'rgansizlar hindcha? Qaysi kino sizlarga ko'proq yoqqan? Shuni yozinglar. Lekin Bog'bon menga прям yoqqan. Deysizlarmi? Endi eski kino emas u? Меня зовут Xon. Xon. Va, o'shani kinoni ko'ringlar lekin. Hozircha qanaqadir psixologlar chiqyapti, coachlar, anu biznes trenerlar, balo battarlarda san mustaqil ayolsan, to'ppa-to'g'ri. Mustaqilsiz, harakat qilishingiz kerak o'zingiz uchun, o'zingiz rivojlanish uchun. Lekin eringizni hurmatini qilsangiz, uni uydagilarni ham boshqalarni ham hurmatini qilasiz. Shu narsani ham esdan chiqarmanglar. San hech kim ishda majbur emassan. Endi bizani qonunimizda bor, ayol kishi erini hurmatini qilish kerak, xizmatini qilish kerak, uydagilarni xizmatini qilish kerak. Lekin eri ham xotinini qo'ynini olishi Yo'q, kerak-da. kerak. U не спорю. Voy, bu yoshlik mani bog'cham-ku. Voy, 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 mana bunaqa, mana bunaqa. Voy, voy. Voy, yumshoqligini. To'g'risini aytaymi? Ana kruassaningizdan ham yaxshi. Vah, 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 vah. Bunicha mana bunaqa yerga kelsangiz ham kakaoga botirib. Bismillah. Gapi, ham qaymoqdan. Лайк, подписка. Boraman. Kommentariyada yozinglar. Yaxshi ko'rasizlar bunaqa булочка ni yo'q. Ingliz kino ko'rganmisizlar? Shohruxxonmi, Saidalixonmi? Voy, без chap tarafdagi hali ham подписка bosmadi. O'ngga ham, chapga ham, tepada pastga ham hammasi menga подписка. Без, bos, yoraman, yoraman. Bo'lmas.